Yurtimizda avtomobillar uchun davlat raqamlarini olishda o'z xohish va qiziqishlardan kelib chiqib, belgilarni tanlash imkoniyatiga egalar. Ammo ayrim shaxslar tomonidan o'z istaklarini qondirish uchun noqonuniy yo'llarni tanlab, avtomobil davlat raqamlarini soxtalashtirish holatlari uchrab turibdi. 1989-yil Toshkent shahrida tug'ilgan shaxs o'zining qora rangli Gentra rusumli avtomashinasiga 01336 UZB qalbaki raqamini o'rnatib, foydalanib kelgan. Fuqaro ushbu soxta raqamlarni Rossiya Federatsiyasidagi firmalarning biridan buyurtma asosida sotib olgan. Bundan tashqari, fuqaro javobgarlikdan qochish maqsadida yo'l patrul xizmati inspektorlariga tegishli davlat idorasi tomonidan tasdiqlangan UZB davlat raqamidan foydalanish to'g'risidagi soxta hujjatni taqdim etgan. Tekshiruv jarayonida aniqlanishicha ushbu hujjatni fuqaro o'zi soxtalashtirib, rangli printerda chop etgan. Bu nomerni yasatishimdan maqsad shu nomerga bo'lgan havas, shuni taqib yurish havasida qildirganman. Hech qanaqa bir jinoiy yoki bir qabih yoki razil ishlar bilan bu narsa bog'liq emas. Keyin yurish-turish qoidalari, ya'ni reglament yasadim uyda kompyuterimda. Shu arzimagan qanaqadir shu qoy havas orqasini hozir mana jazosini o'tkazamiz degan ishimdan pushaymonman. Kechirishingizni so'rayman. Chilonzor tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlari tomonidan olib borilgan o'rganish ishlari davomida fuqaro yana bir nechta qalbaki raqamlarni yashirib qo'yganligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 228 moddasi 3 qism bilan jinoiy ish qo'zg'atilib, unga nisbatan qamoqqa olish tarzida ehtiyot chorasi tanlangan. Toshkent shahar jinoyat ishlari bo'yicha Chilonzor tuman sudida bo'lib o'tgan majlisda ayblanuvchi shaxsga nisbatan sud hukmi e'lon qilindi. Unga ko'ra, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 228 moddasi 1 qismi va 228 moddasi 3 qismida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybli deb topilib, 2 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi.